Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, obunachilarimiz. Mana bugungi qulpunaylarimiz, alba qulpunaylarimiz holatini sizlarga aytib o'tmoqchimiz. Bugun 10-may sanasi. Mana shu ikki qatordan terimlarda sizlarni e'tiborlaringizga havola etayotgandik. Bugun ham terdik. Qulpunaylarimiz astoydil solyapti. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana. Solishlari yaxshi, hozir uzdik. Bugungi holatga qaraganda 10 ta mana bunaqa idishda uzdik, mana adborlari. Mana shu adborlari mana. Bunda mayda degan narsa yo'q. Faqat sredniy chiqargan mana. Sredni ham adbor, pashti adbor sredniylar mana. Shuni alohida qilinglar deganligi uchun buni alohida qildik, adborlarni alohida qilyapmiz. Bu sredni, bu 4-chi uzumi shunaqa hozir. Endi chiqdi bunaqa, lekin shunda ham bunaqa mayda emas, sredni adbor, bu adbor bular. Mana shu ikki qatorimizda uzilayotgan joyda 100 dona ko'chat bor. 100 dona ko'chatdan hozirgi hisobimiz bo'yicha qancha terdik? 35 kilodan oshiq 40 kilo terdik. Endi hisoblab ko'ring. 400 grammdan to'g'ri kelyapti. 400 gram qulpunay to'g'ri kelyapti. Qaralmagan holatda o'tgangi safargi videoyimizda bir marta dori qo'ydik. 0,50-50 o'g'itini berdik. Shunga shu holat bo'ldi xolos. Lekin natija yaxshi. Mana bu tomonlari gullarini uzib tashlaganmiz. Bu qatorini mana bu qatorlarni gulini uzganmiz. Faqat bu yerda tanob olish maqsadi bo'lgan. Asli 2-3 qatordan ham tanob olamiz, lekin bu qatorini tanob olishga sababi buni biz noyabr oyida, sovuq oyida o'tkazgan edik. Ko'chatlarda sovuqda ekkan edik, lekin sovuqda ham yaxshi bir ikkita hosillarini qo'ysak, ular ham soldi. Buni sinovdan o'tkazganimiz sababi buni biz hosilini ham, lekin tanobini ham qo'yib yubordik. Hosilini ham, tanobni ham bemalol boqyapti. Ikki tomonlama bemalol ishlayapti. Mana ko'rishimiz mumkin. Mana shu joylar, mana tanoblarni ko'ryapsiz. Tanoblarni bemalol chiqarib yotibdi mana. Mana. Tanoblarni bemalol chiqaryapti, lekin hosillarini tugayapti. Hozir uzdik hosillarini, lekin natija yomon emas. Bu alba sortli qulpunaylarimizni mana sinovdan o'tdi. Inshaalloh bu yilgi mavsumda albani ko'paytirishni maslahat beraman. Bizni kuzatishda davom eting, like, podpisatsiya tugmalarini bosib, kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shasiz degan umiddamiz.